Salom aziz o'quvchilar. Hozirgina men bir harakatni qildim. Bu esnash harakati edi. Odatda inson ikkita sababga ko'ra esnaydi. Birinchi sababi bu uyqusi kelganda, biror narsadan charchaganda yoki zerikkanda. Meni esnashning sababi ikkalasidan ham emas, balki bugungi mavzuyimiz aynan esnash bo'lgani uchun esnadim. Shu mavzuni bugun o'rganamiz. Demak, podkastimiz BBC 6 Minute English podkastidan olingan podkast. Bu esnash haqidagi podkast. Eshitib chiqqan bo'lsangiz, agar tayyor bo'lsangiz, demak so'zlarni ko'rib chiqishimiz mumkin. Demak, yawning haqidagi podkast juda ham qiziq podkast. Podkastning boshida savol beryapti, nima uchun inson esnaydi? Juda ham qiziq savol, haqiqatdan ham nima uchun inson esnaydi va 3 ta variant bor. Birinchisi bu ko'proq kislorod olish uchun, ikkinchisi ichimizdagi karbonat angidridni chiqarib olish uchun va uchinchisi no one really knows, ya'ni hech kim aniq bilmaydi degan savol. O'ylab ko'ring va men buni savolning javobini epizodning oxirida sizga aytib o'taman. Demak, mana shu 3 ta sababdan biri, qaysi biri to'g'ri, epizodning oxirida javobini eshitasiz. Demak, birinchi so'zimiz, bu yerda kelayotgan so'z yawn degan so'z, yawn. Bu yerda ana talaffuzga e'tibor bering, W bor, lekin W aytilmaydi. Yawn deysiz, ya'ni A harfi O ga aylanib ketadi, yawn. Ya'ni esnamoq, esnash degani. Yawning deyish ham mumkin, bu gerundiy bo'lib qoladi endi esnash. Agar yawn bu verb bo'lsa, yawning bu gerundiy, esnash. Xo'p, men mana shu yerda demak bitta narsa, qiziq holatni e'tibor berishyapti. Bu yerda sizlarda ham bu narsa bo'lgan bo'lishi kerak. Ya'ni biror bir inson yoningizda esnasa, sizni ham esnangiz kelib ketadi. Aslida siz o'sha holatda bo'lmasangiz ham, charchash yoki biror narsa zerikmagan bo'lsangiz ham, balki yoningizdagi inson eslagan paytda siz ham mana shu narsa sizda ham takrorlanadi. Mana shu holatda bu narsani biz contagious deyishimiz mumkin, ya'ni yuqumli. Contagious. So yawning is actually contagious. Mana shu narsa juda ham qiziq fakt. Ya'ni esnash bu yuqumli narsa. Biror bir inson esnasa, o'sha inson boshqa insonga ham yuqadi, shu inson ham esnaydi. O'zi xohlamagan holatda automatically o'sha narsani contagious qiladi. So we can say yawning is contagious. Yawning is contagious. Ya'ni esnash bu yuqumli deb aytishimiz mumkin. Va keyingi so'zimiz bu behavior so'zi. Behavior so'zi o'zi aslida xulq-atvor degan ma'noga to'g'ri keladi, umumiy ma'noda xulq-atvor, lekin bu yerda aynan xatti-harakat degan ma'noda ham ishlatilishi mumkin. Misol uchun contagious behavior, ya'ni yuqumli xatti-harakat. Biror bir harakatni shu boshqa odam yuqtirib qo'ysa, shu holat contagious behavior. Va yana bitta qiziq holat, bu yerda bitta aytilyaptiki, nafaqat odamlar, balki hayvonlarga ham o'tishi mumkin ekan bu narsa, ya'ni contagiously. Misol uchun bir qaysi hayvon deb savol beryapti va bu yerda itlarni javob sifatida aytilyapti. Demak, itlar ham esnash mumkin ekan, agar uni egasi esnasa, mana shu it ham egasidan o'sha narsani o'ziga yuqtirib olishi mumkin va unga javoban u ham demak esnashi mumkin ekan. So, juda ham qiziq ma'lumot. Endi olimlar mana shu esnash haqida gap ketganda, qanday qilib shu miya bilan bog'liq, qandaydir bir protsesga bog'liqmi bu degan savolga qiziqishadi. Ya'ni qanday qilib bu eslanadi, nima uchun esnaydi degan narsa, ya'ni miyadagi qandaydir biror bir elementga bog'liqmikan degan savol bilan o'zini boshini qotirishgan. Demak, bu yerda mana shu so'z ishlatilyapti, cognitive degan so'z. Cognitive degani miya bilan bog'liq degan so'z. Cognitive. Miya bilan bog'liq, misol uchun cognitive process bo'lishi, miyaga bog'liq proses bo'lishi mumkin, cognitive element bo'lishi mumkin. Mana shu narsa, demak, yangi so'z, cognitive degan so'z esingizda qolsin. Miya bilan bog'liq bo'lgan narsalarga cognitive deymiz. Va undan keyin davom etyapti podkast va davomida bu yerda contagious behavior so'zi ishlatilyapti. Xo'p, identify deyapti. Identify with degan so'z mana. Identify degani o'zi aniqlash degani. Identify, lekin bu yerdagi aynan ma'nosi bu misol uchun qachon inson esnaydi degan savolga, misol uchun siz o'zingizga yaqin inson bo'lsa, o'sha esnagan odam, mana shu narsa sizga yuqishi osonroq. Agar sizga o'sha odam yaqin bo'lmasa, uni harakatini siz yuqtirib olmaysiz. Mana shu holat demak identify with bilan ishlatilishi mumkin. Identify with degani bu ana shularga o'zingiz aloqadordek his qilish. Siz o'zingizni mana shu guruhga yoki o'sha oila a'zolaringiz bo'lishi mumkin. Misol uchun oila a'zoyingiz birortasi esnadi va o'zingizni siz o'sha oila a'zosi sifatida ko'rasiz.
Shu yaqin odam sifatida ko'rasiz shuni. Mana shu holatda identify with so'zini ishlatish mumkin. Demak, shu holatda mana identify with deb aytsa bo'ladi. Xo'p. Keyingi so'zimiz bu indicate degani. Indikator degan so'zni eshitgansiz agar IELTS indikator degan narsa bor. Indicate degani ko'rsatish, namoyish qilish degan ma'no yoki shu narsani mana bu yerda savol ketyapti. Does this behavior indicate to us how we should behave? Ya'ni bu bizga ko'rsatib beradimi qanday qilib o'zimizni tutishimiz kerak ekanligini. Demak, indicate ko'rsatib bermoq degan ma'noga to'g'ri kelar ekan. Demak, asosiy so'zlar mana shulardan iborat edi. Endi o'sha savolimizga qaytsak, nima uchun biz eslaymiz degan savol. A variant ko'proq o'zimizga kislorod olish uchun, B variant karbonat angidridni chiqarib yuborish uchun va C variantimiz no one really knows. Bu yerda Rob A variant tanlagan edi, lekin aslida javob esa C variant, ya'ni C variant. Hech kim aniq bilmaydi. Bu narsaga hali to'liq bir explanation yo'q. Shuning uchun buni javobi C variant no one really knows. Mana shunaqa javob bo'ldi testimizga. So'zlarni ham ro'yxatga qaytarib o'tsak, keling birgalikda. Xo'p, birinchi so'zimiz bu yawn. Yawn degani demak eslamoq, yawning esnash. Demak, esnash nima qanday bo'lishi mumkin ekan? Contagious bo'lishi mumkin ekan, ya'ni yuqumli bo'lishi mumkin ekan. Endi boshqa kasalliklarga nisbatan ham ishlatish mumkin bu narsani. Nafaqat o'sha yawningga, balki misol uchun coronavirus is contagious disease deyishimiz mumkin. Koronavirus yuqumli kasallik. Shu contagious degan so'zni ishlatishimiz mumkin. Va demak behavior so'zini ham o'rgandik. Behavior degani bu birinchi ma'nosi xulq atvor, ikkinchisi harakat, xatti harakat. So for example, yawning is also contagious behavior. Xo'p, keyingi so'zimiz cognitive degan so'zda cognitive demak miya bilan bog'liq narsalarni cognitive deymiz. Cognitive or mental process. The way our minds work degan definition berishimiz mumkin. Xo'p, keyingi so'zimiz identify with. Identify with a particular group, ya'ni siz ularga o'zingiz yaqindek his qilasiz va ularni bir nima deydi, o'zi a'zosidek o'zingizni identify qilasiz, o'zingizni aniqlaysiz. Misol uchun men chet elda o'qiyotgan paytimda ko'proq osiyolik do'stlar bilan birga yurganman. Misol uchun so I identified myself with the Asian students, ya'ni ko'proq shularga yaqin bo'lganman, ko'proq shular bilan birga bo'lganman, chunki ko'proq fikrlarimiz bir joydan chiqqan. So identify with. Xo'p, mana shulardan iborat edi bugungi podkastimiz. O'ylaymanki, sizlarga bugungi podkast juda ham yoqdi. Ko'proq yaxshi ma'lumotlarni o'rganib oldinglar va qiziq ma'lumot mana shu esnash men uchun shaxsan men uchun qiziq bo'lgan ma'lumot bu esnash o'sha itlarga ham o'tishib, to'g'risi bilmagandim. Balki siz uchun ham bu yangilik bo'lgan bo'lsa ajab emas. Ko'rganinglar, ushbu videoni ko'rganinglar uchun rahmat. Albatta keyingi epizodlarda albatta ko'rishamiz. Xudo xohlasa salomat bo'ling. Yana ko'rishamiz. Goodbye. Take care.